aytgan hujjat tiza olamizmi degan savol bo'ladi. Bu savol albatta o'rinli, chunki misol uchun to'rtburch ixtiyoriy bo'lgandan keyin ana nuqtalari bu yoqda bo'lishi mumkin. Bir tekislik deyot bo'lsa bo'ldi-da, bu baribir to'rtburchakda. Lekin o'shanaqa holatda bu bilan aylanani ichida chiza olamizmi, buni aylanani ichida to'rtburchak chiza olamizmi degan savolning javobi yo'q. Bu to'rtburchak chizishimiz har qanday holatga emas, faqat buni ham o'zining sharti bor. Xo'sh, qanaqa shart ekan degan savolning javobi hozir tanishib chiqamiz. Mana aylanani chizib oldim. Aylanani chizib olganimdan keyin uni nuqtalarini belgiladim, ya'ni A nuqta, B, C, D nuqtani belgiladim, ya'ni to'rtburchak shakli sharti. Ya'ni ixtiyoriy 4 ta nuqtani bir tekislikda yotmagan 4 ta nuqtani belgiladim. Uni tutashtirishimdan A ni B ga tutashtirdim, B ni C ga, C ni D ga, A ni D ga tutashtirishim natijasida A, B, C, D aylana ichidagi